O'smirlik yillarim edi. Nima bo'ldi-yu? Bir kuni nogahon, nojo'ya so'z tufayli otamning dilini ranjitib qo'ydim. Birozdan so'ng uyimga keldim. Qilgan aybimni o'ylab, ko'zlarimga yorug' dunyo tor bo'lib ketdi. Endi qanday qilib otamdan kechirim so'rash yo'lini izlay boshladim. Otam uyimiz oldidagi yo'l bo'yiga mevali daraxt o'tkazayotgan edi. Men o'zimni go'yo otamga qarshayotgan tutib, yonida kuymalana boshladim. Ammo otam mening kelganimni sezmaganday, o'z ishi bilan ovora edi. Otam mening kelganimga parvo qilmagani sayin ezilib borardim. Nihoyat, sukunatni buzish maqsadida so'z boshladim. Ota, nega hamma joyga mevali daraxt ekaverasiz? Shunda otam, bolam, noqobil farzanddan ko'ra shu mevali daraxt ham yaxshida, deb javob berdi. Otamning bu javobi yuragimga o'qdek qadalgandi. Nahotki shu mevali daraxtcha bo'lolmagan bo'lsam. To'g'ri, otam meni kechirdi. Keyinchalik otamning imkon qadar dilini og'ritmaslikka harakat qildim. Mana, oradan ancha yillar o'tib ketdi. Otam bu foniy dunyoni tark etib, boqiy dunyoga rihlat qildi. Otam ekkan o'sha olma daraxtlari bugun g'arq pishib hosilga kirdi. Ko'xuda uyda turib, ko'chadan o'tgan odamlarning "Shu daraxtni ekkanga rahmat" degan so'zlari quloqimga chalinib qoladi. Shunda men o'yga tolaman. Oxirgi marta qachon otanga rahmat degan so'zni eshitdim. Ba'zan kechalari uyqum qochadi. Ko'chaga chiqib o'sha daraxtni otamni quchganday quchaman va otam avliyo ekan, deyman shivirlab.